Senimni top beringlar, yo'q bo'lib qoldi-ku, iltimos. Munisaxon, o'zingizni bosing. Voqea joyida bitta guvoh bor edi. Hozir u bilan suhbat o'tkazamiz. Yuring ichkariga. Bo'pti, ketdik. Top bering. Ko'zichi! Ikkita edi. Ko'rinishini aytyapman. Mana maniki katta, saniki osilgan. Ko'zimmi? Ha, ko'zing gapir, qanaqa? Osilgan? Sanikini emas, unikini so'rayapman. Bo'ldi qil. Jam sanam. Vau, Munisa Rizayeva. Iltimos, bizga yordam bering. Sinimni kim o'g'irlab ketdi? Siningizni tanimayman. Voy nima? Sizni guvoh deyishdi-ku. Man guvoh emasman. Kimsiz? Murodman. Kim bo'lsang ham mani jigarimni topishga yordam ber. Jigaringizmi, siningizmi? E, jigarim deb singlisini aytyapti. Bitta qorindan talashib tushgan. Ahil emasmisizlar? E, ahil bo'lmasa shu yergacha kelarmidi? Qara, o'zini qo'yishga joy topolmayapti. Joy bor Munisa opa? Arendaga. E, unaqa joy emas. Ko'chma ma'noda gapirdi. E, dovdiragan-ku bu. Murodman. E, bo'ldi qilinglar. Qarang, seni o'g'irlashayotganda siz qayerda edingiz? O'zbekistonda, Buni bilaman. Imенно o'sha joyda siz qayerda edingiz? yerda, Kimman? Necha metr uzoqlikda turuvdingiz? yerdanmi? Voy sinimdan! 3 metrcha. Ha, yaqinda turgan ekansan, nima yordam bermading? Yordam demadi-ku. Balki sinim ruscha gapirgandir. Помогите, спасите dedimi? Mangami? Ha, sanga. Yo'q. Nima? Og'zini boylab qo'yishuvdi. Ha, shuni voqealar aytsang bo'lmasmidi? Manimcha bundan hech qanaqa foyda yo'q. Munisaxon, bizda ashyoviy dalil ham bor. Olib kel. San ne turyapsan? Olib kel dedingiz-u? Sanga emas, g'ayrat ketdim. Munisaxon, hozir ko'rasiz. Nimani? Sanga nima? Mana o'sha ashyoviy dalillar. Biza buni o'rganib chiqdik. Achakovadan Mojito Fresh. Manimcha o'g'rilar shu ichimlikni yaxshi ko'rishadi. Men ham yaxshi ko'raman. Mani o'g'ri. E, men o'g'ri emasman, tushiray qolingni. Mahitani o'g'irlamas. Men yaxshi ko'raman. Mani o'g'ri. Ey, jim turing. Man olib kelgin deb magazinga chiqazib yubordim uni. Ha, yana bitta ma'lumot. Mojitolarning bittasida barmoq izlari bor. Sinimni topa olamizmi? Anig'ini bilmadim. O'g'ri juda ham xavfliga o'xshayapti. Voy Karima, singiljonim. Mana buni ichib oling. Menga rahmat. O'zi Voy, nimaga teyasan? Bitta shunda barmoq izlari bor edi-yu. G'ayrat, ko'rdinglar? Protokolga yoz. Guvoh o'z boshimchaligi bilan ashyoviy dalilga tegdi. Sen guvohsan. Man mana guvoh. E, sen emas, bu guvoh. Bu g'ayrat-u. Hozirgi vaziyatda bu guvoh. Gapni tushunasanmi? Tushunaman. Oyda bir marta bo'ladi. 100 dollardan o'ynashadi. U gap emas, mani gapimmi? Sizni gapingizda yo'qman-u. Hey! Munisa opa, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, rahmat. Ancha yildan beri ichimda saqlab yurgan talantim bor. Bitta eshitib ko'rasizmi? Bo'pti, bo'pti, hop. Chanqog'ingni bos Mojito Fresh, ob-havoga xos Mojito Fresh, o'zingga kevol biroz dam avval tashla tanga mador Mojito Fresh. Voy, zo'r, zo'r, zo'r. Bravo, вообще talant есть же. Boring, ishingizni qiling. Shu paytda mani ko'nglimga nimadir sig'adimi? Guvoh nimadir dedimi? Ashula aytdi. E, man emas, san aytyapti. Ey, menga qara. Mani sinimni topishga yordam bersang, og'zingga siqqaningcha olasan. Siningizdanmi? Mandan xolasang mashina beraman. Mashina og'zimga sig'maydi-yu. E, og'zingga sig'ish shart emas. Hay deysan, maqtanib yurasan Munisa Rizayeva berdi deb. Mashinanimi? Ha, mashinani. Eshit mani. Burni qanaqa edi? Nafas oladigan. Hammani burni nafas oladi. Shaklini so'rayapman. Misol uchun, menda katta, xo'jayinda kichkina. Burunmi? Ha, burunni aytyapti. Qanaqa edi, aytaqol? G'ayratnikimi? E, katta xolangniki. Kichkina edi. Saatilabdan qolsam, shuncha paytdan beri kim to'g'risida gaplashyapmiz? Katta xolammi? Yo'q, mani yo'qolgan Karimam haqida. Boya sinim dedingiz-u. Ey, bekordan bekor bizni vaqtimizni ketkazyapmiz. Fotorobot tayyor. Xavotir olmang Munisaxon, bundan foyda bo'lmasa ham bizga fotorobot yordam beradi. Ko'rsat. San ne turyapsan? Ko'rsat dedingiz-u. E, o'tir. Mana. O'g'ri o'zi basharasidan bilinib turibdi banditligi. Jimay Munisaxon, siz aralashmang. Buni biza topib umrini qamoqda chiritamiz. Voy, tushunmayapsiz siz. Professionallarga qo'yib bering, boring siz keting. Faqat bizga xalaqit qilishingiz mumkin. Ey, stop! Mana shu jinni bor-ku. Mani Karima sinimni tasvirlab beryapti sizga. Ha, Karima-ku bu. Ha, san ahmoq. Murod. G'alcha. Murod. Duvdi. Murod. Nima Murod? Ismim Murod. Bo'pti, senga ruxsat, bo'shsan. Ja bo'sh emasman. Deb ketaver, keyin gaplashamiz. Telefondami? Nimada bo'lsa ham, kerak bo'lsa, qayerdan bo'lsa monsoni topaman. Oldin shingizni topib oling. Yo'q!